Assalomu alaykum shaxmat muxlislari, shaxmat saltanati kanali orqali siz bilan yana bir bor muloqot qilib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz va bu galgi suhbatimiz yaqindagina bo'lib o'tgan blitz yo'nalishidagi jahon chempionatida yuz bergan bir ajoyib voqea, ajoyib partiya haqida bo'ladi. Shu partiya musobaqaning 19-chi turida yuz berdi. Blitz bo'yicha jahon chempionati Shvetsiya tizimida 21 turdan iborat edi va birinchi taxtada amaldagi jahon chempion Magnus Carlsen va unga qarshi yorqin porlab kelayotgan eronlik xalqaro grossmeyster 16 yoshli Firuza Alirizo o'yin olib borgan partiya. Keling, ushbu partiya qanday yuz bergani, ya'ni ushbu partiyada qanday voqealar yuz bergani birgalikda ko'rib chiqaylikda, keyin esa asta-sekin asosiy voqealar nimadan iboratligini bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Demak, oq donlarda o'yin olib berayotgan Firuza Alirizo E2, E4 tarzida o'yinni boshladi va keyinchalik mana ko'rib turibsiz, ispancha partiya va uning yaxshilangan Steinitz varianti yuz berdi. Biz ushbu voqealarni juda ham tezlikda sizga namoyish etmoqdamiz va asosiy joylarga kelganda biz ba'zi to'xtalishlarni qilib o'tishimiz mumkin. Masalan, mana bu vaziyatda e'tibor bering, oqlarning vaziyati ancha yaxshi ekanligini ko'rib turibmiz. Qoralar siqiqroq vaziyatni olganlar, lekin jahon chempioni mana fillarni almashtirish yo'li bilan vaziyatni yaxshilashga harakat qilib ko'rdi, lekin Alirizo ko'rib turibsiz, hech qanday almashinuvlarga yo'l qo'ymayapti. Aniqrog'i o'z filini berib yubormoqchi emas, lekin mana ma'lum vaziyatlar o'zgarishi bilan jahon chempioni qora donalarda o'ynashiga qaramay o'z vaziyatini biroz bo'lsa-da yaxshilashga ulgurmoqda. Lekin keyingi voqealarni biz ko'rar ekamiz, jahon chempionida ham o'ziga xos qiyinchiliklar yuz berganligini anglab olish qiyin emas. Ya'ni aynan mana bu vaziyatda hozir biz bunga juda ham yaqin keldik. Mana ruhlarni almashinuviga u qadar diqqatni jalb qilmaganga o'xshaydi, chunki keyingi yurishda qora shohni bir yurishda G8 katagidan mot bo'lib qolish xavfi mavjud va mana bu almashinuvlardan so'ng jahon chempioni piyoda boy berib qo'ydi va qora shoh ancha hujumda qolganligini ko'rib turibmiz va keyingi yurishlarda mana aynan mana shu vaziyatda jahon chempioni o'zining kuchli jismoniy reaksiyasini ko'rsatdi bu yurishga va farzlar almashinib ketganidan so'ng endi jahon chempioni rang-barang kataklardagi fillar qolgan o'yin oxiriga o'tmoqda. Lekin ko'rib turibsiz, moddiy jihatdan qoralarda, ya'ni jahon chempionida ancha kamomat bor. Aniqrog'i bu ikki piyodadan iborat va bu deyarli oqlar tomonidan g'alabaga aylantirilishi mumkin bo'lgan o'yin oxiri va ushbu o'yin oxirida Alirizo mana ko'rib turibsiz chalg'ituvchi oldi ochiq piyodani hosil qilishga ham ulgurdi va mana shu vaziyatlarda unda, ya'ni oqlarda g'alabaga olib boruvchi yo'llar bor edi, lekin u piyodalarni imkon darajasida saqlab qolish yo'lida harakat qildi va aynan mana shu vaziyatda ko'rib turibsiz u E6ni amalga oshirib g'alabani qo'ldan boy berdi degan fikrlar yangramoqda va nihoyat mana shu vaziyatda e'tibor bering, endi oqlarda 3 piyoda, qorlarda esa birgina fil bor, lekin vaqt juda ham kam, vaqt juda kam va mana shu vaziyatda Firuza Alirizo o'z shohini yiqitib yubordi va to'g'rilagunga qadar uning soatida mavjud bo'lgan 2 soniya yakunlandi. Ya'ni shu vaqtga kelib so'nggi yurishni Magnus Carlsen, ya'ni filni D2 ga olib o'tdi va Firuza Alirizoning soatdagi vaqti tugadi. Ya'ni o'yin rasman yakun topdi va bu vaziyatda ko'pincha durang qayd etilishi mumkin degan fikrlar yangraydi, lekin FIDE qoidalarida yozilishicha agarda ushbu vaziyatda taxtada mavjud bo'lgan birgina qora fil oq shohni kooperativ, ya'ni gipotetik nazariy jihatdan mot qilish imkoni mavjud bo'lar ekan, demak g'alaba qoralarga yozilishi kerak, chunki oqlar vaqt jihatdan o'yinni boy berdilar.
gipotetik kooperativ muotlarning mana shu vaziyatda juda ham ko'plab turlari bor ekan. Masalan, taxmin qilib ko'raylik, mana shunday tarzda o'yin davom etar ekan, mana aytaylik, taxminan biz ushbu pozitsiyani sizga taqdim etyapmiz mana shu tarzda va keyinchalik ot bilan himoya qilinganda ham oqshoqning shu tarzda mot bo'lib qolishi mavjud. Bunday pozitsiyalarni ko'plab terish mumkin ushbu vaziyatga qarab va Alirizo Firuza bu vaziyatda albatta juda ham kuchli reaksiya bildirdi. O'spirin yigit qiziqqonlik bilan bu holatga reaksiya bildirdi. Bosh hakamga murojaat qildi va bu vaziyatda tahlil qilib ko'rilishi va bu haqda aynan Fidening qaysi kitobida, qaysi satrlarda yozilganligini hatto o'z ko'zi bilan ko'rdi. Shundan so'ng ham Alirizo tinchlanmadi va hatto yozma ravishda ham ushbu partiya borasida bir xat yozdi. Apellyatsion komitet, ya'ni apellyatsion qo'mita esa bu vaziyatlarni ko'rib chiqib, oxir oqibat baribir ham g'alabani jahon chempioni, ya'ni ushbu vaziyatda qorlar foydasiga deb topdi. Biz nima demoqchimiz? Albatta, shaxmat borasida Firuza Alirizo juda ham katta o'sishga erishdi. Biz uni 4 yil oldin Toshkentda ko'rganimizda hatto hech qanday unvoni ham yo'q edi. To'g'ri, 2016-yilda Firuza Alirizo 12 yoshida Eron mamlakatining chempioni bo'lib Toshkentga Osiyo kontinental chempionatiga tashrif buyurgan edi. Uni albatta dadasi birgalikda olib kelgan va ana shunda uning otasi bilan qisqa suhbat ham yuz bergan edi. Lekin o'sha chempionatda Firuza Alirizo Rustam Qosimjonovga imkoniyatni boy bergan, Nodibek Absattorov, Javhir Sindorovlarni mag'lubiyatga uchratgan edi. Hozirda esa Alirizo Firuzani hozirda jahon chempionligi uchun asosiy da'vogarlardan biri bo'lishi mumkin degan fikrlar yangrayapti. Va hozirda amalda u o'z o'yinlarini mana shu tarzda namoyish etib oldi va shaxmat borasida mana ko'rib turibsiz, jahon chempioni Magnus Karlsonni deyarli mag'lubiyatga uchratgan edi. Lekin jahon chempioni bo'lishi uchun mana amalda ko'rishimiz mumkin chempionlarni tarixini yoki da'vogarlarni tarixini o'rganar ekanmiz. Har qanday kuchli bilimga ega bo'lgan va kuchli o'yin namoyish etayotgan shaxmatchilarning barchasi ham jahon chempioni bo'la olmagan. Demak, xuddi barcha sport turlarida bo'lgani singari omad ham zarur ekan. Omad esa biz bilamizki, doimo kuchlilarga kulib boqaveradi. Va mana shu nuqtada biz bugungi videoyimizga yakun yasaymiz. Sizga esa omadlar tilagan holda Shaxmat Saltanat kanalini kuzatib borishingizni tavsiya etamiz va biz imkoni boricha jahon shaxmati va shaxmat olamida yuz berayotgan yangiliklar bilan sizni xabardor qilib borishga harakat qilamiz.